Genesis G80 ga kalit qilib bergan biza 2021 yil mashinani, mana bu o'ziniki, biza qilib berganimiz. Mana mashina yurishini qaranglar bitta. Mashinani ichida hech kim yo'q. Mana hamma narsasi ishladi. Mana biza qilib berganimiz ham. Mashinani ichida hech kim yo'q, mashina mana yuryapti. Oldiga ham yurg'izamiz. Ancha aqlli mashinada. Akalar, shunaqa kalit xizmatlari bo'yicha o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Ishlaringizni garantiyali qilib bitirib beramiz. Hamma mashinaga kalit pulit xizmatlarimiz bor. Mana bu o'ziniki. Mana biza qilib berganimiz. Mana ochdi. Mana yopdi. И birdan o'zini tishlarini ham ochib bergan biza. O'zini tishi bo'ladi, ключ lari. Shularni ham ochib bergan biza. Mashinani zavod qilamiz. Akalar, kalit, pulit bo'yicha murojaat qilaverasizlar. Ishlaringizni garantiyali qilib bitirib beramiz. Mana. Mashina mana. Xo'p, bitta zavod qilamiz. Zavod bo'ldi.